Kop koyarım kop koyarım. Ya durursun durursun. Bu buyada fakat antifriz peçke bilen nima turadi? Klimat kontrol bo'ladi xolos. Mana bu filtre almasadi radiator. Mana duvorniki suvi tormizniki o antifriz. Bo'ldi boshqa rasxati yo'q. Motori orqada. Abes. Aga qaytdiki bu? Xitoyda zuborka nemislardiki, germanski firma. Bizda mana uzday bo'la bo'lgani. Zuborki koreyski, xuddi shunaqa, Xitoydiki. Zuborki 21. 38,5. Bitta zaryadkasida nechi kilometr yuradi? Bu 400 yuradi. Realni 400 yuradi. Bu qanchada to'yinadi ashi? Qarang, 220 da, oy, luchogini ochib qo'yganmiz ikkita. 220 ga 10 soatdan oshadi. 15 ming so'm bilan to'ladi. Bemalol Toshkentga ketaverasiz. 3 fazada 15 minutligi bor, yarim soatligi bor, 2 soatligi bor. U kilovatiga qarab apparat. Hozir yo'llarda tushgan u 3 fazaliklar. Osha. Mana orqasida o'tsanglar ko'rasizlar, bagajida shu suqadiganlari turibdi, hammasi o'sha yerda. Bu Volkswagen da haqiqiy zavodda nimasi-da endi? Endi Volkswagen haqiqiy o'ziniki, masalan, monolari, bular xizmat zborki, zavod Xitoydik. Bizmo GM ga o'xshagan. Original bo'ladi-da endi bu. Ha, albatta, mana Goodyear, shina, nemetskiy, faralar, oynalar, hammasi o'ziniki. Bu zaryadniki, ha, mana shuni ha, suqamiz mana. 120 da. Buni ochib turib, mana. Mana bosib turib. Suqamiz, uni 220 ga deb o'zingiz rezetkaga suqib qo'yasiz, bo'ldi. 10 soat bo'ladi. Mana uni oddiy rezetkaga suqib qo'yasiz, bo'ldi. Bo'ldi, shu bilan to'ladi. O'chadi, o'chadi. Mashina ham o'chiradi, uni datchik ham o'chiradi. Ha. Bu onda zazimlikni boradi. 38,5. Akasini qo'yib qo'yaman, men senga ikkilanib ketaman. Kech payt bilan to'ladi, 15 ming bilan to'ladi. 50 kilovat 300 so'mdan 15 ming so'm. Toshkentga chiqib ketaverasiz. Ha, zazimlikni bezapasni rejim. Keyin bu mashinalarni nima deysiz? Akkumulyatori qonida mana mo'nga o'xshagan bo'ladi. Garantiyasi mana. Garantiyasi Xitoy o'ziga beryapti. O'zining chegarasiga, hududiga 8 yil. Ha, bizga misol yo'q. 30 ga bitadi. Qaysi 30 ga? Yo'q, bu juda katta qo'ymaymiz. Gaplashamiz, unaqa katta nima qilinmaydi bulardan. Keyin elektromobilda eng arzoni 15 mingdan boshlanadi. O'zbekiston. Haqqi qanchaga bitadi? Gaplashamiz, bozor qilamiz. Qancha deyapti? O'zi 38,5. Bu yog'i endi bozor. 30ga beraveradi. Ja, unaqa emas. Bozor unaqa emas, misol. Beraverasiz. Ekonox qanaqa sotadi? Xuddi shunaqa sotiladi. Zazor ozgina bo'ladi, ja katta bo'lmaydi. Ukada siyingizga beraveradi. Ha, olinglar, barakasini bersin. Gaplashamiz. Beraveradi. Gaplashamiz, aka. Faqat elektrichka, elektromobil. Yo'q, gibrid emas. 100 kilometrga 400 so'm rasxatda, o'zi so'rayotgan gibridlar 6,5 litr xarajat qiladi 100 kilometrga. Ha. Smesinni, u degani dam qimmat degani. O'ylabi. Yo, ishlamagan, zuborka qilingan. Bizda uzday bo'lgani, yuzni koreyski zuborka. U nemislardikini zavodda zuborka qilgan. Zuborka Xitoy. Shundan hozir. Ham to'kkan bu yer benzin emas, bu gibrid, gibrid so'rayapti. Ha, bu elektrichka. Bu hozir faqat to'k yuradi. Faqat to'k yuradi xolos, benzin. Bu 38,5. Faqat bu to'kda yuradi, 100 kilometrga 4000 so'm rasxat qiladigan mashina. Eng iqtisodiy shu. So'rayotgan gibridi 6,5 litr ichadi 100 kilometrga. Bundan ko'ra ko'proq xarajat qiladi. Ko'proq u odamlar aslida yaxshiroqmikin deb tushunyapti. Ha.
Faralardı bunu. Ha, faralardı burge yürüyende boladı o. Yürüyende. Yürüyende boladı o, yürüyende. Bu yürüyüşten alım da çıkardı değil mi o fara? Kim yürüyenizde onge buraya siz kim onge çapke kim denli diye siz özü ötüp yanı maşine ge maslıydı. Bu yürüyende. Onu kamerası türüp diye aldı diye. Özü maşinelerde küz atıp aradı 2 kilometre aldı denge. Faraları yakarıp sivet yanı geldi. Regör of ki o öz istaman diye kızılları geldi arka stopları geldi. Bir baka oyun nazara kala bu yada ki streç geldi. Mesela perevalı damlı damlılardı benim olalı alıyordu. Ötüp yanı kamı pusta ocağıydı yokadı. Maşine bacağıydı koraytır sop koyardı. Özü ocağıyken de? Özü ocağı yanı karek sakı kitlerdi. Aşınçı mayarda IQ de koyuyken akıllı faralar mesela. Bu ne metiski de bu? Hala buna kadar İslam neydi? Germaniyani kim bu olsun? Germaniyani ki. Bu antifrisi ne bu? Antifriz qarang, salonda sovutib isitgani, keyin batareykani ham isitib sovutishadi. Shunga kerak. 36 tepasida gaplashamiz dedi, aka. Ha, 36 tepas. Nimalari bor buni? Avtopiloti bor, qarang, hamyon sensor, klimat kontrol, mana assistenti bor mana yerda, chiroq uzunchoq, siz bilan gaplashib ketay. Komanda bersangiz gapiraverasiz. Mana u hammasi podogrev sidini, abduv sidini. Rul chiqardi. Zadni yo'q. Zadni yo'q, ularda yo'q. Faqat oldida. Qolaga panorama ketadi. Yo'q, uni P turti parkovka deb. O'sha. Bu parkovka buras. Burasiz oldiga, orqaga burasiz orqaga. U qancha? 204 ta. Ne mashina, aqlli mashina. Shunaqa. Buni bu 400 yuradi. Soatda to'ladi bu. Bu 10 soat 220 da 10 soatda to'ladi. 15 ming so'm bilan 3 fazada 15 minutligi bor. Yarim soat, 1 soat, 2 soat. Kilovatiga qarab. Ko'chadagilar. Mana unda 3 fazalida. 3 fazalilar har xil kuchlanishga ega. 120 kilovatli bor. U ancha tez qilib beradi. Ko'chalarda hozir 20 kilovatlilar qo'yapti, 2 soatda qilishadi. Hozir undan ham kuchli 60larni qo'yapti, ular yarim soatda. Endi 120lilar tushsa, endi u undan ham tez qiladi. To'lovchi necha pul to'lab chiqdi? Ulardiki yo'q. 10 15 ming so'm bilan to'ladi. Biz perevalda 15 ming so'm bilan to'ldiryapmiz. O yarımda 50%, yani 500 kilovattan qilib beryapti. Ha, yuzdagi 300 kilovattan kilovatiga qarab. Polni baqsiz ko'chada agar 25 mingga tushadi. 400 yurasizmi? 400 yurasiz, o'sha 25 ming bilan ko'chadagi. Ha, yuzdagi 15 ming bilan yurasiz. Uzoqroq odiyasi 9 soat, yana 9 soat bo'ladi. Kech payt qo'yasiz, har kuni kech payt bekor yotadi-yu mashina. Shunda suqib qo'yasiz, zaryadga olaveradi telefon bo'lsa. Boshqa nimasi yo'q.